zal, hol, bolalar xonasi va eng muhimi spalniy. Demak, ushbu xonalarimizdagi rozetka vyuchatorlarimizning darajasi IP20 bo'lishi muhimligi. Rozetka vyuchator tanlash jarayonida uni ortki qismini yonuvchanmasligiga e'tibor qaratish zarur. Keramika yoki yonmaydigan plastikdan bo'ladi. Keramika yaxshi yonmaydi, lekin yonmaydigan plastikka nisbatan u sinuvchan bo'ladi. Shuning uchun yonmaydigan plastikdan foydalanilgan mahsulotni tanlashni tavsiya qilaman. Xona yoki sanuzelda ikkita jihatga, birinchisi IP darajasi yuqoriligi, ikkinchisi rozetkalarimizni yerlantirilganligiga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Agar rozetkalarimizning IP darajasi 20 bo'ladigan bo'lsa, ularni maxsus silikon qoplama orqali darajasini, ya'ni IP darajasini oshirishimiz mumkin bo'ladi. Standart rozetkalar 16 ampergacha bo'lgan yuklamani ko'tara oladi. Agar mana shunday, demak, yuqori kuchlanishdagi ishlaydigan texnikalar joyiga amperi yuqoriroq bo'lgan maxsus rozetkalarni tanlashni maslahat beraman. 5-inchisi va eng muhimi, bozorda mahsulot tanlashda biroz puldan qochib, nomsiz va arzon mahsulotlarni tanlamaslikni maslahat beraman, balki jahon bozorida uzoq yillardan beri sinovlardan o'tgan brendlarni tanlashni maslahat beraman. Mana shunday foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizga obuna bo'ling. Assalomu alaykum.